Assalomu alaykum. Men Surxondaryo viloyati Termiz shahridanman. Akajonlarim, mana bu 9 yildan beri, bolam 9 yoshda, 2015-yil tug'ilgan. Ismi Xurshidjon. 9 yildan beri davolataman. Imkoniyatim yetmayapti akajonlar. Boquvchimiz yo'q, qarovchimiz yo'q. Qiynalyapman. Dori ukollariga hozirda lichenasini qilishimiz kerak, lekin imkonim yo'q. Jon akajonlar, bilaman yaxshi insonlar ko'p. Alloh rozi bo'lsin barchangizdan. Shu bolajonimga ozroqgina yordam qilingizlar. Mana qo'llaridayam anaqa kiygizib qo'yaman. Shikast yetkazadi o'ziga, tirnoqlarini hamma yoqda qo'parib, hech narsani bilmaydi, tushunmaydi. 9 yoshli bola mana pampersda. Iltimos, o'zim ishlolmayman. O'zi 2 ta farzandim bor. Qizim 6-sinf. Qizimga tashlab chiqib ketay desam, qizimning kuchi yetmaydi bolamga qaragani. Iltimos, yaxshi insonlar, jon akajonlar, ozroqgina yordam qilingizlar. Bizdan qaytmasa, Allohdan qaytsin. Ey Allohim, shu insonlarga yaxshilik qilayotgan insonlarga ham Allohim o'z mukofotlarini bersin deb qolaman. Jon akajonlarim, yordam beringizlar.